Kiringlar, qo'shni, choy qilamiz. Xo'p, rahmat, qo'shni. Alo, Nargiz, uyga keldim. Telefon qilmay tur. Ana u xotinim anakonda bilib qolsa, ikkovimizni ham abjag'imizni chiqaradi. Ozgina uyda o'tirib, bahona qilaman o'rtoqlarim bilan. O'tirishim bor edi. Ketaman deb. Sani Ne'mat deb yozib qo'yganman. Telefon qilsang, o'zim ana qilishyapti deb chiqaman. Xo'pmi? Dadasi, tinchlikmi? Nargiz, bugun chiqolmasam kerak. Ertalabga chiqarishadi-yu meni.